Bolaligimda ichim to'lib qushga o'xshardi-da. Kaptarlar ichimga to'lib olgan. Uchaman deb chiqib ketaman deyapti. Ichimda nimaligini bilmayman. Bir dard bo'lmaydi-ki, bolada dard bo'lmaydi. Lekin o'yin qarog'idim, sho'x edim juda. Yeri ko'kka sig'masdi. O'sha demak o'ylasam endi she'r ekan ichimda, she'rlar bor. Men masalan bolalar, o'rtoqlarim o'sha bolaligimda cho'milamiz desa men futbol o'ynaymiz deb turardim. Futbol o'ynaymiz desa cho'milamiz. Hech bir qanaqadir bir yeri ko'kka sig'masdim-da. O'zim tushuntirib bera olmayman. Masalan, uyda ham erkak edim dedi. Maktabda yaxshi o'qirdim. O'qishim yaxshi edi, lekin o'qituvchilarim yaxshi o'qish boshqa, lekin intizom boshqa desa. Qanaqadir boshqalardan ajralib turardim desam maqtanchoqli bo'ladi, lekin hamma qatori birga yura olmasdim-da. Hamma qilgan ishni hamma bir to'p bo'lib qiladi-ku bolalar. Va alohida o'zim boshqa narsa qilgim keladi. Masalan, boshqa yoqqa tortib turadi-da, kimdir qo'limdan yetalab, etagimdan tortib turadi. O'sha hamma qilayotgan ishdan boshqa narsa qilgim keladi.